Assalomu alaykum, qadrli vahdoshlar. Surxondaryo viloyati arxiv ish hududi boshqarmasi tomonidan 2024-yilning 1-yarmiyligida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotini e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bugungi kunda viloyat va tuman davlat arxivlari tomonidan 2024-yilning 1-yarmiyligida jami 1 milliard 120 million summa mablag' ishlab topildi. Shundan davlat arxivlari tomonidan 765 million 840 ming summa mablag' shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan esa 354 million 600 ming summa mablag' ishlab topildi. Daromadlar asosan tashkilotlar hujjatlarini ilmiy texnik ishlov berish, tartibga solish, meriy hujjatlarni tayyorlash, hujjatlarni depozitdan saqlash, mazmunli so'rovlarni bajarish, turli interaktiv xizmatlar ko'rsatish hamda boshqa xizmatlar ko'rsatish hisobiga olingan. Ushbu arxivlar tomonidan 2024-yilning 1-yarmiyligida reja bo'yicha barcha ko'rsatkichlar bajarildi. Shuningdek, arxivlarda hujjatlarning elektron nusxasini yaratish bo'yicha 6369 saqlov birligidan 711699 dona sug'urta kadri yaratildi. Arxivlar tomonidan 1-yarmiyillikda tashkilot va korxonalar hujjatlarini shartnoma asosida tartibga keltirish ishlari bo'yicha boshqaruv hujjatlari 5820 saqlov birligida, shaxsiy tarkib hujjatlari esa 1954 saqlov birligida amalga oshirildi. Bugungi kunda davlat arxiv idoralari tomonidan arxiv ishini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Tarmoqni rivojlantirish bo'yicha arxiv ishi boshqarmasi tomonidan turli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Muntazam ravishda monitoring olib borish, yuqori yutuqlarga erishgan arxivlar rahbar va xodimlarni rag'batlantirish, direksiya yig'ilishlarida muhokama etish, chora-tadbirlar belgilash va hokazolar shular jumlasidandir. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari yuzasidan 2024-yilning 1-yarmiyilligida davlat arxivlari tomonidan 2246 mavzuli 4701 ijtimoiy huquqiy so'rovlar bajarilgan. Shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan esa 3866 so'rovlar bajarilgan. Barcha murojaatlarga arxiv xodimlari tomonidan o'z vaqtida o'rganib chiqilib, javob berilgan. Bugungi kunda arxivlardagi barcha xizmat turlari joylardagi davlat xizmatlari markazlari orqali onlayn xizmat ko'rsatish tizimiga o'tgan. Onlayn xizmatdan foydalanib, arxiv ma'lumotlarini olishlari mumkin. Arxivlar binolari qurilishi va rekonstruksiya ishlarini olib borish holati yuzasidan boshqarma va davlat arxivlari tomonidan arxiv binolarini kapital ta'mirlash va yangi bino qurish bo'yicha viloyat va tuman hokimliklariga investitsiya dasturiga kirish uchun muntazam ravishda takliflar murojaat qilinmoqda. Xususan 1-yarmiyillikda Angor tuman davlat arxiviga tuman hokimligi tomonidan homiylik jalb qilingan holda arxiv binosi atrofi to'liq temir panjara bilan o'raldi. Hovli yo'laklariga prichatkalar terilib, obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Bunday ishlar davom ettiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.